Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun sizlar bilan qishloq xo'jalik ekinlari seleksiyasi urug'chilik fanini navbatdagi darsini o'tamiz. Bugungi mavzuimiz ko'chatzor xillari. Hop, demak, seleksioner ko'pincha g'o'zani yangi navlarini yaratishda an'anaviy usuli bo'lgan chatishtirish usulidan foydalaniladi. Foydalanishadi, chunki bu usul yordamida har xil genotipga ega bo'lgan shakllarni birlashtirib, qimmat xo'jalik belgilarini boshqaradigan genlarni bitta genotipga yig'ish maqsad qilib olinadi. G'o'zani yangi navlarini yaratishda chatishtirish usuli yordamida chatishtirish usulini qo'llayotganda bir necha xil ko'chatzorlardan foydalaniladi. Bu yerda seleksiyachi seleksiya namunasi o'rganiladi, baho beriladi. Seleksiyachi maqsadiga muvofiq bo'lgan eng yaxshi o'simlik va oilalar aniqlanadi. Demak, quyidagi ko'chatzorlar barpo etiladi. Kolleksiya ko'chatzori, ota-ona shakllar ko'chatzori, birinchi bo'g'indiragaylar ko'chatzori, ikkinchi bo'g'indiragaylar ko'chatzori, uchinchi va undan keyingi bo'g'indiragaylar ko'chatzori. Birinchi yilgi seleksiya ko'chatzori, ikkinchi yilgi seleksiya ko'chatzori, kasallik qo'zg'atuvchilar, sun'iy yuqtirilgan muhitda sinash ko'chatzori, kengaytirilgan nav sinash, nazorat, dastlabki nav sinov va tanlab nav sinash ko'chatzorlari. Demak, birinchisi kolleksiya ko'chatzori bo'lib, bu yerda bu ko'chatzorda jahon namunalari, barcha chet ellardan keltirilgan namunalar, boshqa hududlardan keltirilgan namunalar, mahalliy namunalar tayyorlangan tizim asosida o'rganiladi. Ekiladigan har bir namunaning 3dan 1 qismi toza nusxa holida saqlab qolinadi. Namunalar bir qaytariqda tartibda 10-12 uyali qatorda ekiladi. O'simliklar tuproq va iqlim sharoitidan to'liq foydalanishi uchun qatorlar orasi 90 cm bo'lganda uyalar orasi 20 cm, qatorlar orasi 60 cm bo'lganda uyalar orasi 30 cm'dan qilib ekiladi, joylashtiriladi. Har bir uyada bittadan o'simlik qoldiriladi. Barcha ko'chatzorlarda ekish uchun ekish shu tartibda bajariladi. Mavjud namunalar biologik xususiyatlarga qarab ayrim guruhlarga bo'lib chiqiladi. Ota-ona shakllar ko'chatzori. Bu ko'chatzor chatishtirish rejasiga muvofiq ravishda tashkil etiladi va unda vatanimizda va xorijdan kelgan namunalar ekilib, shunday qilinadiki, bu yerda seleksiyachining maqsadi, vazifasidan va maqsadidan kelib chiqib, yonma-yon otalik hamda onalik namunalar yonma-yon ekiladi va u yerda chatishtirish ishlari olib boriladi. Bu yerda otalik sifatida olingan namunalar bir qatorda, onalik sifatida ekilgan o'simliklar 2-3 qatorda ekiladi. Bitta kombinatsiyada 100 ta gulni chatishtirish uchun ona o'simligidan 100 ta gul, ota o'simligidan esa 30-40 ta atrofida gul talab qilinadi. G'o'zalar gullay boshlaganda chatishtirish o'tkaziladi. Chatishtirish asosan ertalabda, kech paytlarda kastratsiya qilingan gullar ertalabda o'tkaziladi, chatishtiriladi. Kuzda yetilgan duragay ko'saklar kombinatsiyalari bo'yicha yoki har bir chatishtirilgan ko'sak alohida teriladi va kelgusi yili ekish uchun tayyorlanadi. Birinchi bo'g'in duragaylar ko'chatzori. Duragay ko'saklar chatishtirish kombinatsiyalari bo'yicha terilgan har bir kombinatsiya urug'i 20-30 uyalik, chatishtirilgan har bir ko'sak alohida terilganda 5-10 uyalik bittadan qatorga 3 qaytariqli tartibda ekiladi. Duragaylarni ota-ona shakllari bilan solishtirish oson bo'lishi uchun har bir duragaydan so'ng ota-ona shakllari yonma-yon qilib boriladi, ekib boriladi. Ko'chatzorda yuqori agrotexnika qo'llaniladi. Amal davrida barcha belgi xususiyatlari bo'yicha dala kuzatuvi o'tkaziladi. Unda belgilarning dominantlik va ota-ona shakllarining kombinatsion qobiliyati xususiyatlari o'rganiladi. Fenologik kuzatish natijalari hosildorligi bo'yicha har bir kombinatsiyaga tavsif beriladi. Ikkinchi bo'g'in duragaylar ko'chatzori. Bu ko'chatzor hosilni kombinatsiyalari bo'yicha umumiy tartibda yig'ib tayyorlangan urug'likka ekish bilan barpo etiladi. Ma'lumki, Mendelning qonuni bo'yicha
Birinci kanunu dominantlik kanunu bosa, ikinci kanunu bu belgilerden ajraliş kanunu. Üçüncü kanunu ise bu belgilerden mustaqil taqsimlanış kanunu. İkinci yıldan başlayıp ösümlükler ota onasından başka belgileri ajralişte başlaydı. O yerde biz çatıştırılgan ösümlüklerden, ekilgan duragaylardan biz özümüzge makbul bo'lganlarni tanlab olamiz. Tanlash asosan 3 xil usulda qilinadi. Proba tanlash, redkovi tanlash hamda shundan kelib chiqib seleksiyachi ushbu ko'chazorda o'ziga maqbul bo'lgan g'o'za tuplarini tanlash ishlarini olib boradi. Ushbu ko'chazorda har bir duragaylar urug'lari qaytariqsiz 1000-2000 tup ko'chat hosil qilinadigan darajada ekiladi. Duragaylarda o'zgaruvchanlik darajasi ota-ona shakllariga taqqoslab o'rganiladi. Ko'chazorga ota-ona shakllari yuqoridagi tartibda joylashtiriladi. Amal davrida barcha belgi va xususiyatlari bo'yicha dala kuzatuvlar o'tkaziladi. Unda belgilarning o'zgaruvchanlik xususiyatlari o'rganiladi. Uchinchi undan keyingi bo'g'in duragaylar ko'chazori. Agar yuqoridagi duragaylar zararlanmagan dalaga ekilgan bo'lsa, bu ko'chazorlarga ekish uchun yakka tanlab olingan o'simliklar urug'i ikki qismga bo'linadi. Bir qismi duragay ko'chazorlariga sog'lom muhitga, ikkinchi qismi esa vertitsilyoz yoki fuzarioz wilt yuqtirilgan muhitga ekiladi. Sog'lom muhitga urug'lar 1000-2000 uyali qatorlarga ekiladi. Har bir qatorda o'sayotgan o'simliklarning morfologik belgilari bo'yicha kuzatuv ishlari olib boriladi. Qatordagi o'simliklar barchasi bir xil morfologik belgilarga ega bo'lganlari tanlab olinadi. Farq qilgan qatorlar esa chiqitga, ya'ni brakka chiqariladi. Ya'ni bu ko'chazorlarda qatorlar bo'yicha umumiy baho beriladi. Shu bilan birga chiqitga chiqarilgan qatorlarda seleksiyachini qiziqtirgan ayrim g'o'za tuplari ham yakka tanlanadi. Birinchi yilgi seleksiya ko'chazori, duragay ko'chazorlardan tanlab olingan eng yaxshi shakllar bu ko'chazorlarda baholanadi, ko'paytiriladi va yana yaxshilanadi. Bu yerda ham urug'lar sog'lom va wilt yuqtirilgan muhitda ekiladi. Har bir oila bir qatorda 30-50 uyali qilib ekiladi. Andoza nav har 10 qatordan keyin 11-chi qatorga ekiladi. İkinci yilgi seleksiya ko'chazori. Bu ko'chazor birinchi yilgi seleksiya ko'chazorining eng yaxshi o'simliklari urug'i hisobiga tashkil qilinadi. Yakka tanlangan o'simliklar avlodi bir qatorlab, oilalar bo'yicha to'plangan urug' esa bir necha qatorlab ekiladi. Bu ko'chazorni tashkil qilish birinchi seleksiya ko'chazori kabi bajariladi. Kasallik qo'zg'atuvchi sun'iy yuqtirilgan muhitda sinash ko'chazori. Kasallik yuqtirilgan muhitda yuqorida aytilganidek F2, F3 va undan keyingi olingan avlodlar maxsus kasallantirilib, u yerda uni kasallikka bo'lgan immuniteti, chidamlik va bardoshliligi sinaladi. Sinalatda u yerdagi eng chidamli va bardoshli bo'lgan namunalar alohida yana ajratib olinadi va keyingi ishlarda ulardan foydalaniladi. E'tiboringiz uchun rahmat.